Bugungi kunda sir emas, ko'pchilik kino ijodkorlar qaysidir ma'noda kino olishdan cho'chishyapti. Filmlar bir avjiga olib, ko'payib ketgan davrda bir xillik ko'payib ketdimi, saviya tushib ketdimi? Shu sababdan ham ko'pchilik kinodan sovuq qochib qoldi-da. A siz nega qo'rqmasdan kino suratga olib yozasiz? Endi boshqa ishim yo'q. Siz ham qo'rqmayapsizmi shu kino orqasidan yana bir chappasiga ketib qolsa-chi degan? Endi to'g'risini aytadigan bo'lsam, topgan, misol uchun shu obro'yimiz ham, misol uchun tirikchi degan hammasi boshqasi shu kino orqasidan. Baribir misol uchun doktorligini qiladi kinochi. Men misol uchun o'qidim shu sohada, 5 yil o'qib, mana diplom oldik. Undan tashqari necha yildan beri shu kino sohasidamiz. Baribir boshqa ishimiz yo'q-da bizani. Biz shu ming boshqa biznes qilganimiz bilan ham, boshqa ish qilganimiz bilan ham baribir yuragimiz va ko'nglimiz shu kinoga qarab tortadi. Shuning uchun endi kino qo'yamiz, lekin shu kungacha men tushgan filmlar anaqasi Alloh nazari bilan hech ikkinchi, uchinchi bo'lib qolgan emas. Demoqchimanki, o'zini byudjetidan bir barobar, ikki barobar qoplagan. Mana 2018-yilda reyting natijalari chiqqan ekan. O'zimni ko'rdim, endi o'zimni filmim 5-chi o'rinda bo'lsa ham, o'zim rejissyorlik qilgan filmim. Lekin 2-chi, 3-chi, 4-chi o'rinda men o'ynagan film, 4 ta filmda o'ynagandim, 4 talasi ham bor ekan. O'zi menimcha sizdan boshqa hech kim o'ynamadi ham shekilli. Skorpion degan film birinchidan, endi unda juda katta pul, juda katta obyom reklamani kuchida biz uni qilgan reklamasini puliga biz 2 ta kino olsagan bo'lardi. To'g'risi, lekin o'sha Skorpiondan keyin Asaloyi, undan keyin Sen uchun men i o'sha Sen uchun men ana hozir aytaman sizga. Jonimga tegding, jonim degan filmda ham bir tushdim, adashib. U film ham kassabob bo'lib ketibdi. U yoqda mendan boshqa bir to'g'ri tayinli bir endi yosh katta aktyorlar bor. Qolgan hammasi yangi aktyor aktrisalar edi. Rejissyor ham unaqa tanilgan rejissyor emas edi. Lekin o'sha filmda ham tushdim. Rejissyor ancha foyda qildi. To'g'risi. Bizga misol uchun endi hozir ko'pchilik balkim bizani ham oldingi daqiqa kinolar ko'p emas, o'shanga ko'pchilik o'zi oladi, o'zi pul tikadi, o'zi o'qimagan rejissyor emas, misol uchun aktyorlar ko'payib ketdi yoki rejissyorga pul berib o'sha sponsor bo'lib oladi, keyin aktyor bo'lib ularni kinosi ko'pchilik mana shunaqalar kinolari yemayaptida, misol uchun haqiqiy o'zini ijodini hurmat qilib o'sha ijodiga qarab ijod qilib kelayotgan, misol uchun Alisher Uzoqov kinoga tushdimi, yaxshi kassa qildi. Oxirgi o'sha muzlagan filmlari. Undan keyin mana Vasiyat degan kino chiqdi. U ham yomon pul topgani yo'q. Ulug'bek Qodirov, o'sha Javohir Zokirov, Dilnoz Akbayevlar hamma. Endi yana kim misol uchun yaqin shu aktyorlarni o'ziga ham o'zi spros yo'q-da, chaqirilmayapti misol uchun mana. Film o'zi yo'q. Bu yil misol uchun gonorarimni to'lash uchun kimdir chaqirib, rol taklif qilgani yo'q demanga hali 2019-yilda. Chaqirishdi, endi u pullarga misol uchun o'ynashdi o'zi xato-da. Sir bo'lmasa gonorariz qancha? Gonorarim endi hozir misol uchun qancha degina ochiq oydin aytish nima taxminan 50 million atrofida-da. Endi hozir misol uchun sizga 10 million beraman deydida, 20 kun misol uchun yoki 10 kun sizni syomka kuningizni qo'yadi, ertalabdan kechgacha. Siz u 10 million so'm pulga mashinaga qo'yasizmi, kiyinasizmi kino uchun? Lekin o'zi misol uchun o'sha panoramaga borgandan keyin bizani reklama qiladida. Hozir o'sha prodyuserlik qilayotgan odamlar ham shu strik bo'lib ketgan. Misol uchun men hech qachon aktyor, o'zim aktyor bo'lganim uchun aktyorlarni gonorardan tortmaymanda. Oldin kelishib olaman. Ko'pchilik bor shu tushib olguncha aza-baza qilib shu tepaga anaq qiladi. Mana misol uchun o'sha Jonimga tegding, jonim degan filmni rejissyor bilan ham o'zi gaplashmaymiz. Bo'ldi.
filmga tushirilguncha uyimgacha kelib taqillatib, eshiklarimni taqillatib, qancha yalinib o'ynatgan o'sha. Juda arzon pulga tanish bilishimiz, aka-ukamiz deb rosa ana qilib o'ynatgan. Bundan keyin to'g'risini aytsam, juda yaqin tanishim bo'lsa ham o'ynamaslikka shundan keyin qaror qilganman. Juda anaqa bo'lgan filmda. Misol uchun rol ijro etganim ham, komandasi ham, boshqasi ham bironta bir o'zimga yoqqan narsa ko'rmaganman. Endi majbur, misol uchun aktyorda shunaqa majburiyat bo'lib qolar ekan, rozi bo'lganingizdan keyin majbursiz-da. Bitta tushib qo'ydingiz epizodiga, bo'ldi. Majbursiz, tushasiz endi, ilojingiz yo'q. O'sha kam pulmi, qimmat pulda ham emas-da gap. Gap aktyorga hurmat, e'tibordir. Misol uchun sizni ham yoki любой bir ish qiladigan odamni chaqirib turib, unga nisbatan o'zini hurmat yuzasidan unga hurmat qilmasa, unga ham o'sha yoqmaydi-da. Shuning uchun o'zi Jahongir Ahmedov kino boshlasa chaqiraman deyaptilar. Nimada o'ynadim? Anonda. O'sha istalistik film Islom Xo'jada. O'tarasa, o'sha misol uchun o'sha Islom Xo'jadan bir so'm gonorar olmaganmiz. Daje bizga chiqqan pul o'sha, lekin undaje biz bilmaymiz, so'ramaganmiz. Menga anaqa interesni ham emasdi. Ko'pchilik gonorarini olmasa o'ynamaydi deydimi? Chunki kinosi o'shanga kinosiz yaxshi bo'lsa, pulsiz o'ynashga stoit bo'lsa, bir oy ko'ylab ham borib o'ynaymiz-da. Lekin hozir kelgan odamlarning o'zi hali kino olish uyoqda tursin, kinoni tushunib olishiga ancha bordi, lekin avot. Shuning uchun YouTube ko'zlaydi, boshqa narsa ko'zlaydi, o'sha 3 ta 4 ta pul beradiganlarni ko'zlaydi. Bizga ham endi misol uchun men bu o'sha Scorpion yoki Islom Xo'ja yoki boshqa kinolarga o'xshab katta byudjetda olmaymiz, lekin biz o'zimizda boriga qarab harakat qilamiz. Imkoniyat darajasida faqat o'sha ko'chadan topib kelgan ikkita o'sha pul berib o'ynay deganda konfetni hisobida kino olib bo'lmaydi-da. Kinoga bu mehr berish kerak, pul tiqish kerak bu narsaga. O'zidan o'zi biznes qila olmaysiz misol uchun. Bu bitta biznesni qilaman desangiz ham ko'chaga chiqasiz, unga qanaqa qilib biznes qiladi pulsiz. Ko'chadan o'sha biznesmenni o'zini tortib kelib, uni o'zidan pul qilib bo'lmaydi-yu. Ko'pchilik shunaqa qilyapti-da. O'shaning uchun siz aytgandek kinolarimiz sabiyas. Misol uchun yaxshi kino mana hozir 15 ming bo'lganda panoramada. Mayli panoramani qo'yib turaylikda, misol uchun premier holiga yoki boshqa joyga Samarqandda o'zi 45 ming so'm, 42 ming so'm to'lab men kiraman kino ko'rgani. O'sha kino teatrga yoki o'sha kinoga pul to'lash stoyti, tomoshabin to'la turadi o'shanda ham. Bizdan tomoshabin u kinoni sabiyasi uchun tushmaydi-da, ko'p kinolarni. Mana bugungi kunda o'zbek kino ijodkorlari ham qaysi tur ma'noda avvalgiga nisbatan filmlar uchun ko'proq mablag' ajratishyapti. Lekin o'sha ko'p byudjetli deydi-ku filmlar o'zini oqlayapti deb o'ylaysizmi? Endi o'zbek kinoning bironta kinosi o'zini oqlamagan shu paytgacha. Men bitta narsaga juda jahlim chiqdi, o'sha shoirmi, o'sha kim bilmayman yozgan ekan. O'sha qidirganman, astoydil uraman lekin o'sha ham. Shu odamni shunaqa yomon video olib kechirim so'rattiraman agar qo'limga tushsa, yoshi kattami kichkina farqi yo'q. Kamerskiy kinochilar haqida bir she'r yozgan ekan. She'r o'sha o'zbek kinoni saytiga kelib tushganda biz ko'rdik, o'qidik, juda ko'pchilik o'qib, hali kecha o'qidim to'g'risi. Hali o'zimga kelganim yo'q-da. O'zi ko'z kinolaringiz ham pul chiqaryapti o'zi. Misol uchun o'sha yana 30-40 yil oldin kino olgan 3-ta 4-ta 2-ta shularga pul beradi. Ular ham o'sha misol uchun hozirgi zamonni mos yoki yoshlar bob misol uchun yoki qarilarga bo'ldi. Umuman hozirgi zamon o'zgarib ketdi-da. O'shanga mos ssenariy yozmaydi-da o'sha misol uchun urush yili kerakmi ham bitta misol uchun ikkita faqat o'sha mavzuga yotib olish kerak emas. Endi misol uchun hozir sizga qiziq emas-ku 40-yilda bo'lgan bir voqea misol uchun av yili o'sha urush haqida kino. Xo'p,
bitta ol, ikkita ol, yoki bo'lmasa mo. Endi tomoshabin misol uchun 2 milliard, 3 milliard pul ajratadi. O'shalarga. 3 milliard soki 300 ming dollar bo'ladi. Bor ya'ni nalog palovlar bilan 300 ming dollar bo'ladi deydik. Ya'ni 350 ming bo'ladi. 350 ming yoki esingiz o'yin kinosiz bo'ladi. Abzan ikki qat topdi. Shu yerda qishloqga boradi, kamandasi bilan. Kunida misol uchun 5 ta epizod olsangiz bo'ladi, 3 ta epizod olsangiz, 1 ta 2 ta epizod oladi. Cho'zat, bemarola. Nima deydi? Bizga deydi, 10 kunda syomka qilishimiz kerak bo'lsa, misol uchun. Yo'q, bizga 2 oy vaqt berilgan. Amal taqal qilib 2 oy yetkazib kelish kerak, bo'lmasa pulni qolganini qaytarib oladi deydi. Qaytarib ber undan ko'ra byudjeting kamayadi. Bunaqa narsalar yo'q deb, men vashay aralasha olmayman bu narsalarga, bu kinolarga. Endi balkim bizaga ham berib qolar, bizga so'raganimiz ham yo'q deb, chunki. O'zbek kinodan bitta proyekt beraydi.